Hammaga assalomu alaykum jigarlar, yaxshimisizlar, tinchmisizlar? Xo'sh, bu ko'rib turganingiz 11-vlog. Men esa Ruminiyadaman. Mana bu platniy parking bo'ladi, qaranglar, qanaqa gigant joy. Tualet, dush, hammasi bor. Mana bu trassaga qaranglar, qanaqa probka. Mana turib qolgan. Ruminiya, Buxarest mana bu tarafda. Mana bizga to'ychoq. Bir fura sigaret ortganman. Faraz qilibsizlarmi? Bir fura sigaret. Pachka, blok sigaret. Kashandalarga lak bosib qo'yinglar. Xullas, Ruminiya Yevropadagi eng opasniy mamlakat. Bu yerda maksimalni ehtiyot bo'lish kerak. Salarkani yoki yukni o'g'irlab ketish ehtimoli juda katta. O'shaning uchun bizning kompaniya, platniy parking har kuni absolutno platniy parking beradi. Kamerani ko'rdingizmi? Kameraga trappa raqamini qo'ydim. Ruminiya Yevropa davlatlariga hali Yevropa ittifoqiga hali endi yangi qo'shilgan. Iqtisodi unaqa zo'r emas. Yo'llari ham zo'r emas. Tasavvur qilishingiz uchun bu Buxarest, ya'ni poytaxtga где-то 40-50 kilometr qolganda parkingdaman. Tasavvur qilishingiz uchun mana yo'llarni ko'rsataman jigarlar, qanaqaligini. Asfalt и сразу mana loychalik yo'lchalar jigarlar. Yana bir qiziqarli holat bo'ldi. Chegarada politsiya mendan cash ber deyapti, pul ber deyapti. 10 euro ber deyapti. Men dedim, no cash dedim, karta bor dedim. Nimaga o'zi to'lov dedim. Prosta bu davlat, Ruminiya davlati lo'li xalq. Любой narsadan pul olish kerak. Shuning uchun polislari ham даже pul so'radi, men hayron qoldim. Pul bermadim bu to'g'ri. Karta olmaykan, naqd ber dedi. Yevropada hamma joyda karta, biz naqd olib yurmaymiz, почти olib yurmaymiz. Karta olib yuramiz. Xullas, parking mana shunaqa mana. 13 soat pauza qilamiz. Mana 29 da turibman. 5:45 da podyom. Shunaqa gaplar. Katta va haybat parking mana. Orqa tursa ham mashinalar bir-biriga xalaqit bermaydi jigarlar. Shunaqa gaplar. Eng muhimi tekin. Yorug'lik bor, kameralar bor. Mana kameralar. Kamera bor, yorug'lik bor. Bemalol uxlaysizlar jigarlar. Germaniyada tuman. Shunaqa gaplar. Xullas, Ruminiyada bu apparat umuman ishlamaydi jigarlar. Kirishda tarozidan o'tiladi, chegarada, granitsada tarozidan o'tiladi va to'lov o'sha yerda qilinadi, chek beriladi. Yo'l to'lovi chekini mana примерно mana shunaqa bo'ladi jigarlar. 3 ta chek beradi, 3 ta chek. U ham DKV o'tmaydi, DKV karta o'tmaydi, hech qanaqa, xullas faqat viza olar ekan. Vizada o'zimizning kartamizdan to'ladik va chekini olib kompaniyaga rasmga olib tashlaymiz, chekini yuboramiz, keyin shotimizga o'sha pulimizni qaytarib beradi jigarlar. Mana bu parkinglar ham o'zimizning shotimizdan bo'lyapti. Keyin yana qaytarib beradi. Shunaqa gaplar. Ruminiya shunaqa ekan. Hali endi Yevropaga kirishyapti, endi integratsiya bo'lib, endi qo'shilyapti jigarlar. O'shaning uchun Ruminiya shunaqa davlat. One day later. Xullas, ertalab tursam, balonim menga qarab, Assalomu alaykum, bratim, qanaysiz? deb qarab turgan ekan. Men esa Opangni dedimda kompaniyaga aloqaga chiqdim. Va kompaniya menga servis berdi. Servisga borib balonni almashtirdim. Diskani svarka bo'lgan joyidan havo qo'yib yuborayotgan ekan. Shartda yangi diska va yangi balon qo'yib berishdi. Endi menda 2 xil balon bo'lib qoldi. Biri Matador yangi va ikkinchisi umuman boshqa balon va bu Yevropada umuman mumkin emas va jarimaga sabab bo'ladi. Shunday qilib men yo'lga chiqdim. Qarang, Ruminiyada oddiy hovlilar xuddi O'zbekistonni eslatadi.
va Ruminiya perevallari esa bu alohida mavzu. Ekstremalniy burilishlar, hech qanday tunnellarsiz tog' yon bag'rlarda yurishda davom etdik. Reski podyom, reski spusklar, xullas shunaqa. Boshqacha yaxshi adrenalin. Sigaretlarni tushirib va yana sigaret ortib orqaga qaytdik. Va qaytishda mana shunaqa chiroyli manzarachalarni, zakatchalarni tomosha qilib, xursand bo'lib, maza qilib ketdik jigarlar. Shunaqa gaplar. Xullas Ruminiyaga bo'lgan sayohatimiz ham tugadi. Lekin hali vlogimiz davom etadi. Mana shu meni hayotim oyi. Bu hayotni o'zim tanladim. Balki siz bilan dadam bu hayotni tushunmassizlar. Shuni ahvoliga qaranglar. Ana moyka kiyganman, o'g'li. Hozir bitta chiroyli qilib yuvib beradi. Mashinacha ahvoli og'ir. Moykada qaranglar, eng qizig'i pechkalarga qaranglar. Bir ana bu pechka, lampochka emas. One day later. Arxitektorlarga qo'yib qolmasdan iloji yo'qmi jigarlar? Qaranglar, o'g'ilchasini Google qilibdi-da, ne qilsa yaxshi ko'rinmadi. Lekin bu bunaqa binocha. Uchburchak. Ko'rasizlarmi? Gollandiya. Yangi yil jigarlar, men Gollandiyada yangi yilni kutib olish nasib qilibdi, qaranglar. Va, вообще страшный. Hamma xursand. Man shokdaman, manzarachaga qaranglar, man shokda просто. Bular mayli, mana bularga qaranglar. Wow. Grafitilarga qaranglar. Oh my god. Graffiti. Yangi yil arafasi shunday pivodan sasibdi. Hamma joy sasib ketgan pivodan, nashadan. Nasha ham bular bemalol chakayotgan ko'chada. Boshim aylanib ketdi. Bemalol nasha chakayotgan. Lekin qoyil qolmasdan iloji yo'q, san'at asari. Mana bu haqiqiy yangi yil jigarlar. Yangi yilni mana Gollandiyada o'tkazish mana nasib qilibdi. Hammangizga nasib qilsin. Mana chiroyli joylarda yangi yilni ko'rish, yangi shaharlarda aylanish hamma nasib qilsin jigarlar. Mashallah, xursand samiqlar. Ana qorbobo. Nima pishiribdi u? Shirinlik pishiribdi jigarlar, shirinlik.
Men shundan olmasam katta xato qilamanmi deb o'yladim. Akam qilib beryaptilar mana. Bu nima ekan bu endi bu? Lekin aniq yog' emas bu. Bu shirinlik. Men Nutelloligidan oldim. Zakaz qildim, to'yis. Qaraylar, narxi tushib. Shopda. Bu yog'mi bu? It's oil bro, oil. Oh. Oil ekan, yog' ekan bu jigarlar. Qani 8 euro bo'ldi. Men videolarni ko'rib, sразу yo'q, barcha chiroyli qilib qo'ydi yoqlari. €8 oldik. Ta'mini ko'rib keyin yana aytamiz sizlarga. Qanaqaligini degustatsiya qilamiz-da, sizlarga nima gapligini aytamiz. Biz esa mana bu yerda o'tiramiz hozir. Mana bu yerda o'tirib, takoy spokойный aylantiramiz. Yamonmas? Yaxshi. Свежий issiqxona. Zo'r ketibdi. Shirin. Boshqacha tam umrimda birinchi marta bunaqa tam yemagan ekanman. Mana deganlar. Groningen bu shahar ismi. Churros bu men yegan narsa. Pechonicha. Churros ekan. Bu Winterstad nima degani bilmadim lekin. Shakar bor. Nutellasi bor. Takoy boshqacha. Menimcha 8 euroga arzidimi, yo'qmi bilmayman. Bu yoq uchun arzidi. Bu davlat uchun arzidi, lekin biz O'zbekistonda nechta bo'lar? 100 nech pul bo'ladi, u arzimidi. Yurishlariga qarang, amillo. Amillo bunaqa yurmay oxi. Shunaqa. Bular nima pishiribdi bular. Lekin odami yaxshi, ochilib katta. Sosiskalik go'sht nimadir, qanaqadir go'sht hot-dogga o'xshagan. Lekin halol emas, biz olimmiz. Odam ko'p lekin. Shirinliklar sotadi. Furacha bunaqa olayım, nomercha olayım. Furacha, moshimcha. Furacha nomercha. Halol magazindan bir ikkita narsalar oldim. Ya, ko'rmanglar. Sizlarga ko'rinmoqda, mana ko'rinmoqda. Suzib ketibdi, короче. Bir ikkita narsalar oldim, endi sekin
qaytoqqan. Xullas shunaqa gaplar. 11-vlogimiz ham tugadi. Agar siz shu yergacha ko'rgan bo'lsangiz, siz demak eng zo'risiz jigarim. Xullas obuna, like, podpiska jigarlar. Hammani yangi yil bilan tabriklayman. Barcha ezgu tilaklar, omad, baxt sizni tark etmasin. Yangi 2026-yilda kim fora haydashga Yevropaga kelmoqchi bo'lsa, albatta kelishsin jigarlarim. Xudo xolasa Yevropada ko'rishamiz.